Bilan pranker. Bu videomuzda bunaqa avtokar jitellar, bunaqa jitellar ver. Ashnaqalar qildik. Lavali jitel. Uni lavalida. Uni boyagi xolos. Oh, What the dagger? Yo'qol bitta. Pul ber, qo'y, men eng kuchli rekordchiman. Uni merga ayting, ikkita mer bor. Bittasi 13-qishloqdan kelgan, bittasi 78-qishloqdan kelgan. 100 degani. Ha, mayli bo'pti. Yo'qol, meni oldimdan, uni oldimdagi sassiq bitta tishga oldiga bor. Merdimi? Yo'q. Uni nima? Uni nima? Uni lavanimi? Yo'q. Hezalakni. Ha, ana shuni oldiga bor. Hezalak dedikmi? Uni sassiqni. Urma meni. Ey, yig'loqqa. Nimaga yig'layapsan? Meni bilib qochib ketishdi. Nima kulyapsan? Mana yig'layotganga kulgili bo'lyapti. Rosa kulgili yozimiz jitarlar. Bu golem. Tezroq. O'lasan, o'lasan. Men kreativman. Jitel, klassiz nima edi? Janob, politsiya janob. Hot dog, hot dog. Politsiya xona qarsang, politsiya. Politsiya xonaga kir. Seni jazolayman. Birovlarni uryapsan ekan. Mo'min. Mana. U yerda emas, politsiya xona, bor boshqa. Ha, haligi kulibman men. Mana politsiya xona. Bu birovlar taxta. Bu yerda qirollar yashagan avval. Mana shunday qilgan uy. O, poytaxt. Ancha uzoqda politsiya xona. O'zi yangi bir oydan keyin keldim-u, bir oy mana shu shahar. Bitta uy qurilmagan. 13-qishloqda edim. Ey. Kiramanmi ya? Qani politsiya? Manami? Yo'q, o Manami? Ha, ana shu politsiya. Manami? Ha. Hezalak. Sotak o'zi, sotak o'zi. Jim politsiyachi mer haydaveradi seni. O'zi 13 77 nima edi? 67-qishloqdan kelgan. Siz politsiya xonaga xavfsiz hududdan tashrif buyurmay kirib keldingiz. Siz politsiya xonadan chiqishingizni buyuramiz va hech qaysi holatda U politsiyani o'zi aytdi-yu. Yo'q, siz bu yerdan chiqishingizni buyuramiz. Mana Granny 3dagi uyni oldiga boryapman. Granny 3dagi. Nima bu? Biror. Uy hududidan siriq joylar. Men uylar tekshiruvchi odamman. Bu uyni sindirish noqonuniylik. Yo'q, ana Granny'ning uyi ekan bu. Yo'q, bu Granny emas. El Santo uyi. El Santo. El Santo uyi. Bloklar sindirish taqiqlanadi. Uni chumolilar bunday qilyapti. Qochi. Oq uy. Obunachilar ikkita uy bosib qo'y, ikkita Qasrga kir. obuna bosib qo'yinglar. Qasrga kirmaysizmi? Bu vaqtda buzmay kiringlar qasrga. Yo, uzun kiringlar uchun. Kreativda bo'lsalaring. Mana bor hozir. Qasr, men qasrim. Qo'rqinchli inson bu sulton Abdullahi qasri. 34. Yotoqqa chiqolmay. Sulton Sulaymon rahmatullohi. Mana shu yerda paydo bo'laman endi. O'zi sen qayerdasan? Meni eshitmaysan-u. Men uylar boshqaruvchi elektron sun'iy intellektman. Sizga qanday yordam bera olaman? Teshib kiraman, ey men. Teshib Yo'q, ketaman. Mana, uylar mana. xavfsizligini saqlang. Uylar xavfsizligini saqlang. O, mana qasrdan chiqdi. Jinni qasr ekan bu ham. Men jinni qasrman. Bu yerda jangchilar ish olib boradi. Bu juda zo'r qasr. Mana shu Minecraftni menga. Minecraftni bilan Jitel tarqatish nima deysiz? Ha. Кирка lar ham eskirib ketgan. Yangi кирка. Tut, tut, oq uyga hammani yig'ilish so'raladi. Oq uyga hammani Qani oq uy, qani? Oq uyga hammani yig'ilish Unimi? so'raladi. Oq uyga hammani yig'ish so'raladi. Ya hamma yig'ilmayapti. Oq uyga bitta kishi yig'ilish so'raladi. Kim birinchi Unimi? kelsa, yo'q, orqangdagi. Bunimi? Katta, ha, ana shu yoqqa kim birinchi borsa, ana shunga bitta uy sovg'a qilinadi. Yerni teshmang. Odamlar xavfli odamlar deydilar, shu xavfli deydilar. Men tushib ketdim. Sizga yordam beriladi. Sizni u yerdan adashtirib qo'yish mumkin. Ha, ay. Yerga tushmang. Yerga tushmang. Men kreativdaman-u. Da. Tut, tut, aloqa uzildi. Men kreativdaman. Men kreativdaman, chiqa olaman. Aloqa tiklandi. Mana qani yozib qo'yay, men kreativdaman. Kreativ bo'lish osonmi? Men kreativ bo'lganman aytgancha. Menga nima bergan edi? Nima bergan edi? Oq uyga kirsalaring, bu qasrga kirsalaring, bitta katta oq uy beriladi. Yaxshigina siz uchun qulay. Kiring, oq katta saroyga, oq saroyga. Jitellar kirmayapti-yu, uni qo'rqinchli jitelam. Men faqat sizga ulanganman. Boshqa jitellar ulangan bo'lsang, boshqa jitellar chaqirib kel. Men boshqa jitellarga ulanmaganman. Mer o'zi kelardi-yu, mer yurmaydi o'zi. Men O'zi har mer. turmushga chiqdim. Bu qishloqda 5 tadan oshiq meri bor. 5 tadan emas, 10 tadan oshiq mer bor. Sen mer emassan. Hamma 28-qishloq, 61-qishloq, 77-qishloq, 100-qishloq, 13-qishloq. Ashlar merlari bor. Siz jami 5 ta mer sanadingiz. 11 ta. Videoni tugatish vaqti kelyaptimi? Yo'q. Soatni ko'ringchi. Mana ko'rdim. Do'pani. Ko'rdim video bolalar. Hozir uni Granny'ning uyiga kirakchi. U Granny'ning uyi emas, u Alsalto. Alsalato. Xo'p. Bolalar, ko'rgan bo'lsangiz ikkita like bosib qo'yinglar, keyingi video chiqishiga yana bir bor ta'kidlanadi. Bo'lmasam, xayr.